Akalar aloqaga chiqib o'rasizlar, Cobalt ishqimiz. Vatandoshlar, Next 2 da davom etamiz. Rangi oppoq 2000. Necha pul puli bor ekan? 5-6000. 5000 ham deylik. O'rtoqlar 5000 ga 2017 mana variantini. Chizilganga sepilganmi? Masha kesepilgan. Ata buni qachon tegmasa bu? Javob. Bo'ldi, shunday. Akalar, gazlar o'rnatilgan, mashinani hamma joyda tindiyapti. Bozoringiz bersin ekan. Hukuk hanım hadi Nexia kursa tormasından koboltlardan kursa diyenler ki körülerçi kraskası top toza. Yok bu. Yeni nakti ne yapayım? Nakti olmuyor. Ye? 35 tabelisin mi yani var diye saçın? 40 40. Yaxshi inson, hazar qilmas boshlab oladi. Yering hojiga yuzlab kelar. Bu ham zo'r o'g'li, 79. Hoziga bering. Yo'q, hozirda. Qo'lingdan kelsa hozirga qatib, bu ham hozirga. Sotli mazza qiling. Xudo xolasi, yaxshi qo'shib o'tib olamiz. Ibrohim aka, qattiqlik qilmang, ma'qul kelsa bering. Bering Ibrohim aka. Bering endi. 100 dollar bu hojiga bundan bo'lmadi. Pul odam edi. Bir kun yo'q qilib qo'yadi. 100 dollar bu. Xudo xolasi, naqil. Naqil bitta sanasi. Hoji, 200 dan olamiz aka. O'ke, yig'a bering. Bitta sanasi aka ettab beraman, avtomatga beraman emas. Keyin aka bu yoqib qolibdi, Damas ko'p aka. To'g'ri, to'g'ri. Hozir beri yaxshi. Yaxshi. Keyin aka qattiq bo'lmay, hozir aka. Qizil yer yo'qmi? Qizil joy bo'ldi. Yoksa 82 doğru kesip olur mu sizi? Ne diyorsun hacı ki? Hatta oturuyor mu? Hatta ne? Aç kulu oldu. Yine treçine gelmeyin de hacı ki aç kulu yedi. Doğru, doğru. Yaşın yıldızdan gel benim abi. Aferin, aferin. Ne Allah verdi bir batacık. Al bak lan. Zeki verin. Hoş geldin. Ne sen hoş geldin. Hoş geldin. Ben hadi. Tamam. Hoş geldin. Bu oldu. Kursan bolasılar. Vatandaşlar, Next 2 da devam etmeniz. Rengi oppoq 2010 yılı işlep çıkarılgan. Aga kraskası kanaka. 40% var. Oldu orka büt mü? Kaltak yok ha? Usitiler özünüki. Probegi kança? 300 mi? Böyle yapıyor. Qayerdagi mashina ekan? Qorasuvdiki. O'zingiz nomingizda? O'tkazib olish generali bitta o'radi. Muammo bo'lmaydi. Ko'raverasizlar akalar, poворотning ichalari, bu tomon holatlari. Xo'p, ichki holat linonim qilamiz. Poliga bor ekan. Ko'tarib tushirgich, upravleniye, sideniye, bar, kam polnostiy mana choklarini ko'rsat. Stoyka holatlarini ko'raylik degan akaxonlarga ko'rib borasizlar bir qator. Holati mashinani akalar. Xo'p, sidenglari, barlari, magnitofon, torpedlanish qismi, u tomon, orqa tomon ko'rinishi, patolog qismlari. Xudo xohlasa, texnik holati, xadovoy korobka, motordagi asbotlar, gap yo'q. Olgandan keyin gazni qo'yib, minib yursa bo'ldi ekan. Ye, tortuvdimi, nima tortilmadi? Qani, ko'raylik aka bir. Xo'p. Arzonroq berasizmi aka? Usitlar o'ziniki to'shini. Mana akalar donz motor, reduktorlari, bu tomon suyuq holatlari. Biru old bu tomon ko'rinish holatlari akalar yaxshi. Hop. Qo'yib yuboraman sekin. Ko'rib borasizlar akalar, qani? To'rtta balon holatlarini ko'rsatdim. Orqa tomon eshiklarini ham ko'rsatdiganlarga, mana orqa tomon holatlari. Hop, akalar bu tomon ko'rinishlari. Hop. O'rtoqlar iloji boricha mashina olayotganda e'tiborliroq bo'lib, yaxshilab qarab olishlarini maslahat beraman. Ko'p akalarimiz mana yozyapti menga, uka shoshilib olyapman dedi.
shoshilmasdan bozorga chiqdinglarmi o'rtoqlar? Ko'ringlar bozorni, kechgacha yuringlar kerak bo'lsa, keyingi bozor yana chiqib, yaxshilab boringlar mana. Pol qismlari, zapas balonlar, ko'rinish holatlari. Spoilerlar orqa tomonda. Ayting shef, chiroyli qilib. Nech pul deyapsiz? 1.5 deyapsiz, kelishib beramiz. 4.5 ming kamini qilib beramiz. Variantigacha. Variantiga gaplashamiz. Gaplashaveramiz. Barteriga qanaqa? Barteriga yo'q. Bo'ldi. Variantga nech pul puli bo'lsa murojaat qilsin? 2000. 2000 puli bo'lsa, qolgani necha oyga? Qolgani 6 oyga. 6 oyga beriladi. Bir premierni nech puldan oymoy qilib berasiz? 300 dollardan. 300 dollardan. 6 oy puliga qarab chacha. Telefon qiladi, bir maslahatlashamiz, odamiga puliga qarab. Bankdan pul olsa? Bankdan kredit qilib beramiz. Aha. Kredit qilib olamiz. Sizga zato naqd pul beradi-da? Pul bersa bo'ladi. Bo'ldi. Barterigachi? Barteriga yo'q. Bo'ldi. Endi naqdini gapiring. Naqd o'rmaydi. Ye? 35 ta belisinmagani bor desa-chi? 40-40 dedi yo'q, bo'lmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying, aka 4000 deb yozib qo'yaman buni. 90 li. Aha. 203 203 2360. Bozoringiz bersin aka. Xizmatdamiz. Agar aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Ana sizlarga 2000 pulinglar bormi? Nexi 2 ni minib ketaverasizlar, yengil mana. Uni qabul qilmayman. Qaysini? Bo'ldi aka. Odam bormi ish qilib? Menda. Bo'ldi, ketdik kiring. Necha yil? 17. 2017. Hurmatli vatandoshlar, 2017 yilgi Cobalt'dan ko'rsatyapman. Ko'rlarchi holatini polnostim mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishlari. Aka kraskasi qanaqa buni? Top toza. Yetno rixtovkachi. Ana. Balon holatlari 54 ming akalar. Ras orqa tomonga o'tib qolibmiz. Bagajlarini ko'ringlarchi bir qator. Xo'p, aka ruxsat bering endi bir ko'rsatib qo'yay. Gaz balonlar akalar, temir metan shaffof, zapas balon damkrat kuluch, pol holatlarining ko'rinishi. Xo'p, yaxshi. Bu tomon choklarini ham ko'rsatadiganlarga mana chok holatlari. Xo'p. Paysa necha ikkimi? İkinci paysa. Pravega qancha edi buni? 54000. 54000 yurgan. Chiqib shu joylar akalar, linonim polik tashaymiz. Sigeniya mana sizlarga ichki tomon polnostik holatlari ko'rinishlar akalar. Batalov qismlari. Hop. 9700 kamini qilib beramiz. 2017. Kraskasi tozami? Toza. 4-chi pakelining gaz. 2-chi paysa. Mana akalar ko'rasizlar holatlarini. Yaxshi. Ko'rinlarchi bir qator. Bu tomon ko'rinishlar. Hop. Motor rasxod, hadovoy korobka, zvera xudo olasi. Qolgandan keyin pul sarflanmaydi. Bir so'm sarflanmaydi. O'tkazib olish generalning qanaqa? Liboy hujjat bo'ladi. Liboy hujjat bo'laveradi. Bir naqdga arzonroq qilib berasizmi? Qani tushib beramiz. Tushib beramiz. 8500 naqd pulim bor desa, tushmaydimi? Bo'ldi. Necha pul qildi aka bozor, to'g'risini ayting. 91. Zo'r naqdmi? Zo'r naqdmi? Barterchi. Bo'laveradi barter. Barter bo'laveradi. Variantiga qanaqa? Variantiga ham kelishaveramiz. 3000 puli borga. Yo'q, 3000 ga, yo'q. Necha pul puli borga? 5-6 ming bo'lsa. 5 ming ham deylik. O'rtoqlar 5 ming ga 2017 mana variantini qilib beraman deyapti. Qolgani necha oyga? 5-6 oyga. 5-6 oyga. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 9549 2901. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. 91 ni ko'rib qo'yibdi, shunga qarab harakat qilaveringlar. Bozoringiz bersin aka. Muhammad Ali degan aka xonimiz ukam bir Anjandan ko'rsating, bufer qoralaridan, Nexia birlardan stalno deganlarga 2000 yil ishlab chiqarilgan ko'rinishlarchi holatini akalar. Hop. Kraskasi qancha dedingiz aka? 15-20%. Old orqa butmi? Ha. Kaltak yo'q ham mashinani. Ko'ringlar akalar, Sons motor. Usitlar o'ziniki maka? Ha, o'ziniki. Motor holatlari, rasxodlar yo'q-a? Benzin yurasizmi? Ha, bola benzin yuradi. Yo, yashang, pul ko'p deng. Bu holatlar akalar, balon qismlari, kalpaklari, ichki holat, kirilar paroglari. Xo'p, yaxshi. Linonim qilingan polik tashlab olamiz. A, poligi bor ekan, linonim qilinmayapti akalar. Ko'tarishgacha sidiniya mana sizlarga holati. Uje kunlar ham isib akalar, tillar ham aylanmay qoldi. Mana sizlarga 605 ming magnitofon, torpeda qismlari, orqa tomon sidiniya, patalon qismlarining holati. Yaxshigina o'rtoqlar. Xo'p. Aka qayerda kiydi mashina?
Qani u akamiz? Ko'p boy aka. Mashina qayerdiki? Dokument o'tkazib olish generalni. Liboy bitoradi mana akalar. Oldin gaz qo'yib turib o'vorganmisizlar? Vobshe gaz ko'rmaganmi? Mana bu masakir. Bu men gaz ko'rmagan Nexia 1 so'raganlar bormidi? Aloqaga chiqurasizlar o'rtoqlar. Yaxshi. Xo'p, deganda pollarni ukam ko'rsatganlarga mana sizlarga pol qismi, zapas balon, damkrat kuluch holatlari. Aka gapiring bir chiroyli qilib. Arzonroq bering, bari pul ko'p ekan, sizda benzin yuribsiz degan. Ye? Bo'ldi. Aytingchi bir chiroyli qilib. Nima de, 4000 ularimin deyapti, sot beramiz. Variant qanaqa? Ha, kelish olamiz, qanaqa olasiz. Necha puli bo'lsa? 2000. Mashina yo'ldan berilami? Berilmaydi. Bo'ldi. Mashinaga almashtirsak-chi? 2000 pul bo'lsa variantga bo'linaveradi. Naqdiga 4500 kamini qilib beramiz. 3.5 ning atrofida qanaqa naqd pulim bor desa. Bo'lmaydi. Nech pulga bermadingiz? Balatrov berishadi. Nomeringizni aytib qo'ying unda, aka. 93 787 67 77. Xo'p, naqdga xudo xolasa arzonroq qilib beraman deyapti o'rtoqlar. Telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga mashinani. 2000 pulinglar bo'lsa, variantga qilib beraman akalar. 2000 bilan menib ketaverasizlar. Mana sizlarga holati. Aziz do'stlar, davom etamiz. 2006-yilgi Stalnoy svetdagi Nexia 1 ko'ringlarchi mashinaning holatini, motor holatlari, konditsioner akalar polностью mana ko'rinishi, balon holatlari, kirilar paroglari, kalpaklari bilan. Xo'p, deganda akalar. Aka shumka qilibsiz-da? Yashiklarini linonim polik ko'tarib tushirgichlar. Управление акалар полностью, сиденье холатлари, ласетти бар, бу томон стойка холатларини ўкам кўрсатган ака хонларга. Ана 159 000. Ҳалолими? Ҳалол. Жавоби? Худо ҳолоси. Бўлди, магнитофон холатлари, торпедалари, акалар мана. Қаердаги ака машина? Пахта ўтдиги. Ўз номингизда. Хўп, ўтказиб олиш генералнинг фарқи йўқ. Хоҳлаганидек. Гап йўқ. Техник ҳолатидан гапиринг ака. Техник ҳолатлари ҳамма йўқ, зўр экан. Мотор очилмаган. Моторга умуман кулиш демаган. Yok, galopkasını kötüp dur, galopkasını basıp koydum. Böyle çünali. Yan başta cinde çizilgen yeri bak. Halas bak ya, hami o, bütün. Çizilgen cahı bak. Çizilgen yeri bak. Böyle yapıyor. Onu yem, daha çok kol tekilme gelme çizilgenden ki. Bana kadar kör uğraştılar. Kaç yaşı, bitti kursa atıp yaş çizilgen cahını. Çizilgenge sepilgen mi? Çizilgenge sepilgen mi? Çizilgenge sepilgen. Ata gunoqa kalt tegmasa bu. Emas. Javob. Mossiz bo'lgan bu. Bo'ldi, shunali. Akalar, gazlar o'rnatilgan, mashinaning hamma joyi butun deyapti. Bu yerda zapas balon, damkrat kuluch akalar. Bu tomon pol qismlarining ko'rinishi, xudo xolasa ukam behijolat deyapti. Xo'p. Mahmudjon desiz chiqaradi. Aha. Mana holat akalar. Ko'ringlar, 4 ta balon ham yap yangidek holatda ko'raverasizlar. Aka, gapiring-chi endi, mashinaga o'xshatib chiroyli qilib, nech pul deyapsiz? 5000 deyapsiz aka. Kamini qilib beramiz. Bo'ldi. Variantidan gapiring. 1-2000 puli borlarga variant qilib beraveramizmi? 3000 gami? Necha oyga qolgani? 2 oyga. 6 oygacha. Pulini ko't. Sentyabr, oktyabrga uzoq. Oktyabrgacha o'rtoqlar 3000 puli borga variantini chiroyli qilib beraman deyapti. Xudo xolasa mashinaga ukam javob deyapti. Liboy kelib tekshiraveradi. Naqdga necha pul qildi bozor? Naqdga 47 qildi. Bugun 4700. Yaxshi narx qilib bermadingizmi? Oz qoldimi axir? Bankdan pul olsa bo'laveradi. Kelishaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 437 6701. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Bozoringiz bersin ekan. Uka xonim Hadib Nexia ko'rsatavermasdan Cobalt'lardan ham ko'rsat deganlarga ko'ringlarchi. Kraskasi top-toza 2014-yil ishlab chiqarilgan ko'raverasizlar mashinaning holatini. 145 000 yurgan deyapti akalar. Rangi qop-qora. Ketdik-da mana sizlarga o'zining saka diskalari bilan balon holatlarini ko'rib ko'rasizlar. Ichki holat, paroglari, mana diskalar akalar. Xo'p, Cobalt ishqibozlariga akalar. Linonim qilinganmi aka? Xo'p, linonim qilingan, polik tashlangan, shumkachi shumka. Shumka ham bo'lgan.
Apshipka ko'tarib shurgach upravleniye, sideniye, barakalar pozitsiyani tushundi. 4-pozitsiya avtomat korobka, pioner torpedalarning ustki qismi ko'jinniyaklar ko'raverasizlar qoplagichlar bilan. Xo'p, rullar mana polnosti holatlari. Yaxshi. Aka, texnik holati qanaqa mashinaning? O'ta a'lo. Orqa tomon sideniye chexol, patolog qismining holati. O'ta a'lo. Minishga tayyor xato olasi. Dokumentidan gapiring. Muammo yo'q dokument. Xolasi o'tkaziladi, xolasi generalni. Gap yo'q, bo'laveradi. Mana 4-pozitsiya. Etta uje baraka boshlanib ketdi, akalar. Motor rasxod yo'q ekan deyapti. Hadavo korobkadan vabshe og'iz ochma deyapti. Gazal o'rnatilgan, motor holatlari, gidravlika, akkumulyator akalar, polnosti anasalarda tormoz holatlari. Bu tomon ko'rinishlar, konditsionerlari ham yo'qga ishlaydi deyapti. Minishga tayyor deyapti mashina. 4-pozitsiyadagi Cobalt so'ragan akaxonlarga. Ko'rib bir qator aloqaga chiqorasizlar. Masalan, akalar eshik holatlari, bu tomon polnosti chiqib tushish joylari. Ko'rilarchi bu qatorlarini, ichki holatlarini. Diskalar akalar, orqa tomon spoilerlar akalar, Ravon brendi ostida mana sizlarga choklari, bu tomon ko'rinishlari. Yaxshi, bu tomon choklar akalar. Qayerdan keldi mashina? Asakanik. Asakanik. O'zlariki mashina? 4-chi. Mana akalar. Gaz balon, zapas balon damkarat kulich, polnosti pollarini ham shumkalar qilib qo'ygan. Qani, nech puldir ekan dedingiz? Aka nech pul deyapsiz buni? 8500 tushib beraman. Xo'p, kamini qilib beramiz chiroyli qilib. Variantiga qanaqa? Variant yo'q, naqd pulga faqat. Naqd pulga faqat. Bo'ldi, gap yo'q o'rtoqlar, ko'ringlarchi bir qator. Xo'p, bankdan pul bersak aka? Kelishaveramiz. Barterichi barter. Barterga ham kelishaveramiz. Devo mashinalar, devo mashinalar faqat. Naqd qarzona beramiz. Ha, kelishib beramiz. 70 ta beli sinmagani bor desachi? Yo'q. Nech pul qildi bozor aka? Bozor qilganim bugun chiqdim. Qo'ni qo'shni ko'rsatmadingizmi? Yo'q, yo'q. Bo'ldi aka. Xudo xolasa nasib o'rtoqlar bugun akamiz bozorni ko'radi. Xudo xolasa nasib qilib qolsa kimgadir yo'q saloqiga chiqib o'rasizlar. Chiroyli qilib berasiz aka dehqonga. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 112. Aha. 25 25. 25 25. Bozoringiz bersin aka. Akalar aloqaga chiqib o'rasizlar. Kobalt ishqi bozori anasizlar. Hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Cobalt rusumli avtomashinamiz ko'rilarchi 2013 top toza deyapti. Aka, probegi qancha edi buni? 252 000. 223 000mi? Bo'ldi-da, mana holatlarini ko'rilarchi, motor holatlari akalar, bu tomon ko'rinishlari, gidravlika to'rimiz. Xo'p, suyaklarini ham ko'rsat deganlarga ko'rib baho beraverasizlar. Mana sizlarga reduktorlari, gazlar o'rnatilgan, kraskasi top toza ekan deyapti. Aka qayerdan keldi mashina? Paxtavotniki. O'zlar nomingizlardami? O'tkazib olish generalni farqi yo'q-a? Gap yo'q. Qani, pozitsiya necha aka? 4-pozitsiya. 4-pozitsiya avtomat korobka. Linonim poliga keladi. Mexanika tektronikmi? Bo'ldi, mexanika ham bo'ladi, ko'rtoqlar, ko'rasizlar. Upravleniye, sideniye, bak. Mana holatlari. Bunisi ko'rib ko'rasizlar aka. Xo'p. Aha. Gap yo'q. 223 ming akalar. Ko'rdinglar, holati torpedalarning qismi. Xo'p, orqa tomon chexol, sidenlar, patolog qismlar. Yurgan ukam xudo xolasa toza, hal ola deyapti. Aka, texnik holatidan gapirmay qo'yaymi? Bejoyat. Motor rasxod yo'q. Hadavo korobkalar javobi. Mana akalar orqa tomon ko'rinishi, holatlari. Xo'p, bagajlarini ukam, bo'lmasdi. Bu tomon ko'rinishlari, choklari. Yaxshi. Zapas balon. Mana sizlarga holatlari. Ko'rasizlar. Aka nech pul deyapsiz? 7500 kamini qilib beramiz. Variantiga qanaqa? Bank bo'lsa chiqadi. 3000 bilan chiqqan bank? 3000 pullar bo'lsa o'rtoqlar, mana Cobalt olinglar, bank chiqarib beraman deyapti. Naqdga kamini qilib beramizmi? Toza bo'ladi. Toza. Qo'ni qo'shni. Qo'ni qo'shni bozor nech pul qildi aka? 69 ga bermadi. 69 ga? Oz qoldim axir. 1-2 so'm bo'lsa beraman. Ajdaniya qilib berasizlarmi mol qo'yni sotguncha biror oyga? Bo'ldi, bir maslahatlashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik? 219-1151. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, o'rtoqlar, xudo xolasi chiroyli qilib beraman deyapti. O'rtoqlar, 2006-yildan sizlarga nechta birdan ko'rsatyapman. Ko'ringlar, archakalar, bu yer qorasidan deb
o'tkiraga ko'p videolarda so'rayapti. Kraskasi qanaqa ekan? 30% bor kraska. Oldi orqa butmi? Oldi chi, kaltagi bor. Kaltagi bor. Ust litri o'ziniki aka? Bo'ldi. Aga iltimos bitta tortib qo'ying asi kapotini. Tortaveraman. Ha, tortaveraman? Mulla gap yo'q. Qaynichi bir ko'rgandek shakilda. Mana ust litri holatlar aka. Ko'rib ko'rasizlar bir qator motor holatlarining ko'rinishi, gullagan netgan joy bo'lsa ham ko'rsat deganlarga. Bu tomonsi yoki holatlarining ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan reduktorlar aka. Xo'p, ukam kapotlarini yaxshilab ko'rsat, qop ketmasin degan akalarga mana ko'rib ko'rasizlar. Ko'rinishi choklarini. Probey qancha buni? 450 ming. Halolimi? Balon holatlari, kalpaklari qaytarib qo'ysak uni 150 yo'q qoladi. 450 ming shu halol. 750, 450 qilib qo'ymaganmizlar. Aka, texnik holatidan gapiring. Yaxshi holatda. Motorlar foto yo'q. Hada o'zichi kamchiligi bor, lekin motor zo'r. Korobka qanaqa? Korobka ham zo'r. Qayerdan ketamiz bu mashina? Mashina Farg'onaniki. Linonim qilamiz, poliklarini tashab qo'yibdi. Mana apshibga eshik holatlari akida ko'tarib tushirishlari. Xo'p, asosan uka mashinadagi choklarini yaxshilab ko'rsat. Salon ja zaril bo'lmasa ham mashina suvaki but bo'lish kerak. Choklarini yaxshilab ko'rsat. Yorug' netto joy bo'lsa o'tib ketmasin. Mana deb akalar so'rashardi, ichki holatlari, patolog qismlari, torpedalarning ustakilar, ko'raverasizlar bir qator. Xo'p. Yaxshi. Dokumentlar qanaqa bitadi buni? Xohlasanglar o'tkazib olasizlar. Xohlasanglar generalni mana akalar chiqib tushish joylari. Yaxshi. Xo'p, ukam, bagajini ko'rsat degan akalarga mana. Aptechkalar bor ekan, zapaska, magnitofonlargacha bor ekan. Paqirchalar akalar ko'raverasizlar. Metan, hop. Suyak holatlari shunki. Qani, bir ko'raylikchi. Zapas balon, polnosti mana. Holatlarini ko'rib ko'rasizlar. Bir chiroyli qilib gapiringlarchi. Narxini aka. Musofirlar uchun 4000 kami bor endi. 4000 kamini qilib beramizmi? Bo'ldi. Variantga qanaqa shib? Varianti yo'q. Naqd bo'ldi. Ha, naqdmi? Bo'ldi. Ishtiriga arzonroq berasizlar, naqdiga. 3200 naqd sanasachi. Nech pulni ko'rdi bozor? 33. Bos qoldim axir. Eşmirge beri varas, boladigan. Boladigan 37 deyiyor. 37 deyiyor. Bir maslahatlaşıyor, 33 üstüde gaplaşıyor. Böyle, ortalar 3700 eke. Ajdani az kanakı? Ajdani. Nakbur. Fakat nakbur. Bakiden pulo versek? Başkapta önce dokyosu bulur. Bulur abi. Moşnaki moşna almıştırsak, barter kılıp? Nomeri zayt böyle eke. 97 deyiyor. Aha. 981, 53-83. 53-83. Rasiye gitmeye yaptın? Yok. Vetdan bitta aka xuddi shunaqa mashinani uka Rossiya ketyapti. Arzon beraveraman deyapti. Bozorlar bersin aka nima bo'lsa ham. O'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman ukam deyapti. Naqd pulga kelishaveramiz chiroyli qilib degan. Nexi 2 2 milliondan so'ragan harakatlar. Sons Tramblyor. Xo'p, kraskasi mashinada bor deyapti. Qolgan joyi toza? Eshik tagida bor, boshqa joyda yo'q. Eshik tagida. Gretta shu eshikni tagida bor deyapti. Aka mana polnosti ko'rib qo'yinglarchi bir qator. Xo'p, yaxshi, qolgan joyi toza deyapti. Balon holatlari, kalpaklari bilan kiringlar, parodlar. Xo'p, ichkarilarini ham bir ko'rsatib qo'ychi ukam deganlarga, mana akalar ko'rib ko'rasizlar bir qator. Probeyi qancha buni? 340 ming yurgan. Aka, texnik holat qanaqa? Zo'r. Motor rasxod, xadovoy korobkalar? Zo'r. Konditsionergacha ishlaydi. Qani, bir ko'rib qo'yamiz mana akalar. Oldidan bir mana istarasini ko'ringlarchi mashinani. Bu yerda bitta baho berib qo'yasizlar endi. Xo'p. 761 mana sizlarga holatlari, usulitlari mana kelib ko'raverasizlar. Uka naqda ko'rsat, o'tib ketmasin deganlarga. Xudo xolasa akalar motorda rasxodlar yo'q ekan. Hadoviy korobkalar yaxshi ekan. Konditsioner ham daj ishlaydi ekan. Akkumulyatorlar yarim toga yonami? Oladi, oladi. Gap yo'q mana akalar. Ko'raverasizlar holatini. Tomonlar. Aka, o'tkazib olish generalni bo'ladi, kelajam bo'ladi. Bo'ladi, kelishaveramiz. Qani? Holatlari linonim poliga kelar mana sijeniya holatlari torpedalar aka ballar bor orqa tomon sijeniya patolog qismining ko'rinishi alhamdulillah deb mana bo'lganidan qayta ko'rdimmi xullas mana akalar metan temir bu tomon pastki qismining ko'rinishi plastik holatlari choklarini ham yaxshilab ko'rsatadiganlarga mana chok qismining ko'rinishi bu tomon holatlari kelar mana polnosti bu tomon ko'rinishlarini ko'ringlar xo'p gaz balon zapas balon,
damkirat kuruch suyak holatlarining ko'rinishi yaxshigina holatda. Hoppa. Gapiring, kechiroyli bo'ling. Boshingizga o'xshadi. Nech pul deyapsiz? 5.5 turyapti aka. Aha. Hozir mana hozir tushib ketdilar, 48 tushdi, berganing bu. Bermayapsan. Bergan bu. Oz qoldimi axir? Ozgina bizga bitadi bolasi. Modat boshlasin. Ham yo'q javob, ha? Javob. O'zingiz boshlang. 4800 yaxshi narx qilgan ekan. Yaxshi narx qildi. Endi bizga bandamiz ketmayapti. Modan beramiz. Variant qanaqa aka? Variant yo'q. Moshinaga moshina barter qilsak-chi? Pul uchun olib chiqdik. Pul uchun olib chiqdik. Nomeringizni aytib qo'yingmi? 589-70-99. Bozoringiz bersa aka. Xizmatdamiz aka mana shu yerda. Aka reklama qilib qo'yaymi, chiroyli qilib bepul. Hop. Do'stlar, 2010-yil baraka bo'lib 4700 ga hozirgina mana reklama qilaymi desam, ekan sotilgan. Moshinani olgan to'ylarga xizmat qilsin, sotgan pulidan baraka topsin. Hammaga nasib qilsin o'rtoqlar. Bo'ldi, ham ketdik. Uni qizil doim qizil qilsin, yegan nechta. Bu hozir ruxsat bermadi aka. 2007-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar Nexia 1 da ishqibozlari mana injiq bo'lib turibdi. Ko'ringlarchi bir qator. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi uchdanchi. Ashirda xolosmi? Rostdan bilasizmi danilarini bu? Javobi bo'laveradi. Mashinada kraska bor ekan, qolgan joyi toza ekan akalar. Balon holatlari, kalpaklari, ichki holatlarining ko'rinishi yaxshi. Xo'p, qani? Ichki holatlari? Shumka bo'lgan, linonning poliklar tashlangan akalar. Afshitga ko'tarib shurish, upravleniye, sideniye, bar. Stoyka holatlarini ham ko'rsatadiganlarga mana sizlarga stoyka holatlari akalar. Rul ko'ringlar mana. Lasetti rul. Tener magnetofon, torpedolarning usti, sizga polsi patolog qismlari. Probegi qancha ekan buni? 247 ming ekan. 247. Xo'p, yaxshi. Oldi ochiq, bagajni ochdik, qani. Texnik holatidan gapiring, qanaqa? Motor, motor rasvod, xadovoy korobka. Shishdimi yo'q, oladi mana. Mana sizlarga. Usletlari ham yo'q, joy-joyda. Kondisionerlar, motorlar. Xudo xolasa akalar bexijolat yo'q. Ularni minan deyapti. Kattalardan kim bor o'zi? Ehtiyot bo'ling ukam. Aya qo'yib yuboryapman men. Shing, issiq ekan o'mi. Xo'p, qani orqa tomondan ko'rinishini bir ko'raylik shakllar. Eshik holatlari, chiqib tushish joylari, suyaklari, patolog qismining ko'rinishi. Mana sizlarga holati mashinani. Yaxshigina o'rtoqlar. Ko'rib o'zingizga bir qator baho beraverasiz akalar. Choklari. Mana akalar. Mana bu tomon. Bu tomon ko'rinishlari, polnisi holatlari. Qani ochinchi bir hollarini ko'raylikchi. Yaxshigina saqlangan Nexia bir ekan akalar. Ko'raverasizlar bir qatorda mana sizlarga holati. Balonlar ko'rinish akalar. Bu tomon ko'rinishi damkirat kuluch zapas balonlarigacha. O'tkizib olish generalining qanaqa ukam? Bor. Nech pul deyapsiz bir aytingchi kelishtirib? 5.5 ming deyapsiz ham. 5.5 ming kamini qilib beramiz. Variantga beramizmi? Yo'q. Hop, naqdga 4500 naqsan deganga? Yo'q, 47 ga berilmadi. Uzda gaplashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 503 04 74. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. O'rtoqlar 2014 ko'ringlarchi, tana holatda ekan. Istarasi menga yoqdi masalan. Bilmadim telefonim qanaqa ko'rinyapti. Xo'p, qani chiroyli qilib tozalab olib chiqibdi. Kraskasi qanaqa aka? Ashi stopida bu. Eshi tegib ketgan. Bo'laveradi, gap yo'q. Hechiga o'tmagan. Hechiga o'tmagan gap yo'q. Xo'p, paraligi qancha buni? 150 ming. 150 ming yurgan. O'zini halol, ha? Halol. Mana, aka, ko'rib to'ylarchi, ularning polnisi holatini, paroglar, krilalar, balon holatlarining ko'rinishi 2014 stanov svetda 150 ming yurgan mashina. Qanaqa holatini? Mana sizlarga mashina. Eshiklar linonim qilingan, polik tashlangan. Minishga qo'yingki, tayyorgina qilib qo'yibdi akalar, mana ko'ringlar. Eshik holatlari afshibkalar, mana suyaklari, sideniya bar. Magnetofon akalar mana ichki holatlarini ko'rinish akalar ko'ringlarchi. Barlar Lasetti bar, patolog qismlarining holati yaxshigina. Xo'p, akalar.
Hani motor holatlarini ukam ko'rsatganlarga, mana motor holatlari akalar. Gazlar o'rnatilgan. Silindrlarning polnisi mana ko'rinishi. Rasvot yo'qmi? Rasvot yo'q. Qadoy karotka? Polni almas. Polni chotki qilib qo'ygan, ha? Berasvot. Minishga tayyor qilib qo'ygan suv olasan. Olgan odam oladi, minadi. Bo'ldi aka, mana pavorotniklar akalar. Ko'ringlar holatini. Ichki holatlarining ko'rinishlari akalar. Qani bagajini o'tgan bir ko'rsatchi degan akalarga orqa tomonga ko'rish. Hop. Mana sizlarga bu yerda metan gaz balon. Hop. Qani? Zapas balon, dam kirat kuluch. Qani bitta ko'taraylik aka. Mana sizlarga suyuk holatlarining ko'rinishi. Zapas balon chizig'i ham ketmabdi daj o'rtoqlar. Qayerdiki mashina? Qo'qon. Qo'qon. O'tkizib olish generalni bitta uradi aka. Mashinangizga o'xshatib bir chiroyli narx aytingchi, qochirmaydigan qilib. Kamini qilib beramiz. 52 ta belsinmagani bor. Tirs degan. Nima? Necha pul qilishdi? 55 ga bermadi. 55 ga bermadi. Yaxshi narx to'laydi. Qo'l mashinada. Bir qo'l salondan olgan o'zi menga. Dokumentlarim o'zining nomida. Tex pasportlar ham yo'q o'zining nomida. Gap yo'q. O'tkizib olish generalni farqi yo'q dedingiz. Farqi yo'q. Oz qoldi axir aka. Yetib ketadi chap-chap bilan. Dehqon telefon qilsa bir chiroyli qilib beradi. Variant qanaqa bo'ladi? Variant yo'q. Bankdan pul olaversak. Bankdan pul olaversak. O'zlari nima qilaveradi? Ajdanni qilib berasizmi biror 1000 yetmay qolsa mol qo'yini sotguncha 2 hafta degan. Nomeringizni aytib qo'ying bo'ldi. 90. Aha. 201. 201. 205. 21 34. Bozoringiz bo'lsin aka, xizmatamiz. Eshitdinglar o'rtoq, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti ekan. Bir qo'l mashina deyapti, ham yo'g'iga javob. Qada bo'ylar ham yo'q almashilgan deyapti. Mashina lekin yaxshi holat ekan akalar. O'rtoqlar, Nexia 1ni anchadan beri Bahodir aka degan aka kommentariyada portlatyapti, uka bir Nexia 1 tozalardan yani, ko'rsatganlarga. Ikkita joyda petnosi bor. Mashina top toza o'rtoqlar, stalno svetda. Siz so'ragan aka qora bufeligidan mana ko'rib qo'ydim. Bir qator ko'rib bo'yiz bir baho beraverasiz aka. Mana istalasini ko'ring mashinaning holatini. Nexia 2 dan ancha kuchli deb eshitganman. Mana shu mashinalarda kelar, yangisini minsa mazza qiladi. Mana aka, ustitirlari ham sizlar so'raganda yangidek holatda ko'ringlar. Qayerdek aka mashina? Shu yerdagi. Xo'p, propan o'rnatilganmi? Qancha yuribsiz? 220. 220? Nechtali? 38. Mana ko'raverasizlar. Ha. Ko'raverasizlar, tabletkadan. Bitta Lacetti'da gaplashdim aka bilan, u ham propanga yurib ketgan, 700 yuribman dedi, shuning uchun so'rayapti. Bitta zapravkada 600 qancha ham yurib olgan. Ha, ha. Shuna yuribdi. Bu ham shunaqa yuraveradi. Atak kunduz sug'da to'ldirmayapsizlar. Yo'q, o'sha bitta zapravka bo'ladi. 15 kun yurasiz-da. Bo'ldi. Ana bo'lmasa balon holatlari akalar, ko'ringlarchi yangidek kirilarini ukam ko'rsatib turganlarga ko'rib bir qator baho beraverasizlar. Xo'p, yaxshi. Oho, linonim qilamiz akalar, polik tashab qo'yamiz. Bu probegi qancha dedingiz buni? 220, 219000, 20 ham emas, magnetofon holatlari, torpedalar, yap yangi. Hisob ma'lumoti. Bir qo'l hisob ma'lumoti. Bo'laveradi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, Nexia 1 jinnilariga mana akalar ko'ringlar, sizlarga zakasini. Ko'rib baho beraverasiz. Sidinglari ham daji ezilmagan. Oh, ana sizlarga polning naklikalari, bu tomon ko'rishlari mana akalar. Yaxshi, eshiklari, holatlari. Hop, bagajini bitta ko'ringlar aka. Orqa tomondan ko'ringlarcha akalar. Nexia 1 ishqibozlari chiroyli qilib, hoppa. Hop. Ana sizlarga ko'rinish pol qismlari, aytganim tabletka keladi mana holatlari to'lmasdi. Choklarini ham yaxshilab ko'rsatib beraman. Choklari hammas joyida. Hop. Dokumentdan gapiring aka. Dokument afarmeniga. To'lka afarmeniga. Gen bermaymiz. Generalni bera olmaymizmi? Bo'ldi aka. Mashinaga o'xshatib narxini chiroyli qilib ayting bir. Qochirmaydigan qilib aka. 5300 dan tushiramiz-da. Aha. 5300 dan tushib beramiz. Variantga bering chiroyli qilib. Yo'q-da. Ye? Shatirga chiraymi? Shtiriga arzonroq berasiz. Xolosmi? 45 ta sanasachi belsinmaganini. Tipasini ko'rdi. Nechini ko'rib qo'ydi? Ko'ring tipasini.
5 pasta biter mi? Özge. Mülcel şu. Xudo xolasa o'rtoqlar dangalini aytdakamiz 5000 ga xudo xolasa niyat bor sotish kerak edi. Aloqaga chiqishaversin. Mana sizlarga faqat o'tkazib olish kerak. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. Aha. 349. Aha. 33. 33 50. 50. O'rtoqlar aloqaga chiqaverasiz, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti.